Assalomu alaykum, hurmatli avtosalon xodimlari, tomoshabinlar. Biz mana shu lider avtosalonidan Sergelidan. Hozir mana 3 soat ichida bir pasta 2 ta mashinani olib chiqib ketyapmiz. Hamma narsa bonuslar bor ekan, mana benzinlar to'ldi, quyib qo'yilibdi. Monitorlar o'rnatib qo'yilibdi. Juda xursandchilikdan olib chiqib ketyapmiz. Juda ham tez o'zimizning nomimizga aformt qilib, hozir xursandchilikdan mana oilaviy 2 ta mashina, 2 ta Cobalt oldik. 3 soatda bir pasta bo'ldi, ishimiz bitdi. Avtosalon xodimlariga ham omadlarni bundan ham baland qilsin, omadlar bundan ham zo'r bo'lsin. Juda katta rahmat. Hammalarni ham umringizga, rizqingizga barakot bersin. Hoji ota, hoji ona bo'l, bizni singari baxtli oila bo'lib yurishingizni Alloh nasib qilsin. Surpriz qilib qilib berdi. Har bir farzandga shuna surprizlarni qilsin. Qo'shaloqimdan berishdi. Hammaga rahmat. Alloh taolo umringizga, rizqingizga barakot bersin. Tanis xatli bersin. Qilayotgan ishlaringizni bardavomlik qilsin. Mana bundan ham chiroyli